alloh bizga nima dedi yaxshi odam bo'l halol odam bo'l halol gapingizda halo e, gapizda de demaylik gapimizda de halol bo'laylik qarashimizda halol bo'laylik eshitishimizda halol bo'laylik hidlashimizda qo'l ishlatishda işte, yurishda hamma движенияda halol bo'laylik sabab hamma dviженияmizda de harom narsalar ham borku to'g'rimi to'ppa to'g'ri u nima misol qilsak burunda harom nima ish bor desa biz uchun nomahram bo'lgan ayolni hidini hidlash va undan rohatlanish zino rasululloh alayhissalom hadislari bor o'sha şey hidni hidlatgan ayolga ham va u, u hidni hidlab rohatlangan erkakka ham ikkoviga zinokordir deb yozib qo'yinglar deygan shuning uchun ayol kishi ko'chaga atiri tarqaydigan atirlarni sepib chiqishligi mumkin emas sabab damasga chiqishi mumkin bozorda tiqinda o'tishi mumkin shuning uchun shundqay joyga to'g'ri kelganda qanaqadir yigirma o'n besh sekund vaqt farq qiladi bitta havoda yutib nafas olmasdan shunaqa o'tib ketish kerak ochig'ini aytganda man shunga harakat qilaman qilamanki bitta hiyliia за что zinokor degan gunohni olib nima kerak bu mio mana banan televizorda tursa ko'rasiz chiroyli ekan u'diz bu'dingiz yeya olmaysizu o'shaning uchun yurakdi eishni o'rniga boshqa kanalga o'tib ketaverish kerak deganim ming hidlab tom ketgan bilan zarar qolib bo'ladi xolos tizzadan kindikgacha erkakni erkakga bo'lgan oraliq masofa avrat ayolni badani avrat sizga ayolni badanini ko'rsatami farqi yo'q boldirimi qulog'imi yuzi bilan kaft xolos u shundan boshqa joyi ko'rinadigan yo bir kanalga o gruppaga a'zo bo'lib qolgan bo'lsangiz o'sha gruppaga a'zo bo'lish harom bo'ladi undan chiqib ketishlik vojib bo'ladi farqi yo'q endi yani, balkim facebookdadir balkim instagramdadir balkim telegramdadir tiktokki xudo xohlasa o'sha kirmay qo'ydilar shelli tik tokka mana hm bir ikki marta kirgandim qatidi kirgim kelmay qoldi chunki informatsiyani o'sha yerdan olamanda man, man tik tokdan instagramdan olib olib yig'ib yig'ib keyin sizlarga gapirib beraman ular haqida emas o'sha ishlarni haromligi haqida aytib beraman chunki hozir zamon bilan hamnafas yurmasangiz ayoqtagida qolib ketib qolasiz shuning uchun internetga bir kunda manimcha to'rt besh soat kirsam kerak ko'p kiraman hammasiga kiraman yangiliklardan ham yoshlarni ichida qanqalab ketyapti shular haqida eshitib ama bu oyatga to'g'ri kelmaydigan ish qilishyapti şey ekan yani deb darrov gapirmasak bo'lmaydida sabab kasallik tarqasini oldini olib darrovda nimadir qilmasa vabode ketadiku masalan endi instagram ularni ulanaymikin deyayotgan bola instagramni ichida to'qson de besh foiz yomon narsalar borligi haqida ma'lumotga ega bo'lsa ke qo'y besh foiz yaxshineb turib to'qson besh foiz yomonni ichiga kirib ketib qolmayke qo'y deydi instagramni de, usтаноvka okay, qilmayman deydi to'g'rida chunki instagramni ichida de, bizni bilimimizni va hunarimizni rivojlanishiga sabab bo'ladigan ma'lumot juda yam kam judayam kam <S preach> man <miracle> eplay olamanman iymonim shu darajada baquvvatki shunga kirganimda uyatsiz oldi qochli gaplar jinoyatga gunohga boshlaydigan ma'lumot bo'lsa hatto qaramay o'qimay ko'rmay shunday o'tkazib yuborman desangiz unda deysiz malades shu barmoq qurg'ur ez deydida bitta ez shuni deydi keyin qarabsizki botqoqni olamiga kirib ketganimizni bilmay qolamiz shuning uchun ko'z shunaqa narsaki payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar kim ko'zini harom bilan to'ldirsa olloh uni ko'zini qiyomat kunida do'zaxda qo'rg'och bilan to'ldiradi deganlar haromlar nima ko'zniki birovni xatiga beruxsat qarash birovni telefoniga beruxsat qarash birovni xonadonini ichiga darvozadan bo'lsin derazadan bo'lsin beruxsat qarash va biz uchun tegishli bo'lmagan ya'ni biz uchun nomahram bo'lgan ayollarga qarash ko'zni harom ishi bo'ladi ha kartani tuskaoliga qarash ham chakaporni olti beshiga qarash ham nashani urug'ini qarash ham ketaverarekan bag'aytmac ulanaverar ekan gerani ham bunday yasash uchun stolni ustiga uzun qilib pul yumalaqlab burniga tiqib tortadiyu yo nima deydi o'zini hi yeydi bunni kattaroq bo'lsa agar shuni bunday ingicha qilib yayish uchun ham ko'z kerakku to'g'rimi xullas shariatda qaytarilgan ishlarni qilish uchun ham shariatda buyurilgan ishlarni qilish uchun ham bilasizlar bitta a'zo kerak bo'ladi to'g'rimi qur'on o'qish uchun og'iz kerak til kerak kalla kerak keyin ko'zam ko'z desangiz yani ko'zi kuzu ojiz qorilar bor to'g'rimi ko'zi ochiq bo'lib turib alibtitanimaydiganlar bor ko'zi ojiz bo'lib qur'onni yodlab hatmiga o'tadiganlar bor xullas deganim o'sha shariatda qaytarilgan narsalarga ko'zni ishlatishlik bu harom ish bo'ladi ko'proq biz ishlatib qyyogan narsa shu begona ayollarga qarash temasi buni ham qanaqadir yillar o'tgan sari yoshligimizda eshitardik ayol kishini xunugi bo'lmaydi deyshardi nechta xunuk ayolni ko'ryapmiz u paytlarda endi ajoyibda endi hozir bitta sovunni ochsam ustida bitta yarim yalang'och ayol turibdi shuning uchun sovun shampun nimadir olsam shunaqa narsalar bo'lsa o'zi качественный zo'r narsa darrov -da karobkalarni olib tashlayman hozir bitta mayka ochsa ko'ryapsiz u maykani haligi maykani sherigi boru o'sha narsalarni karobkasini uygacha olib kirib bo'lmaydi chunki ayolimiz bor qizimiz bor bilanman qornimiz chiqib besonaqa kay, lo'la qayrilib ketgan bola bo'lsa bo'lsak yerda yi bilasizmi qanaqa yigitlar turadi siz bilan man rasmda ko'rib hayol chachilyaptimi shuni ko'rmasligi kerakda uydai ayollar shuning uchun magazinni o'zida sha karobkada chiqartirib chiqartirib turib tashb yuborish kerak musorga u musorga mos odamlar o'sha yerda yotaverish kerak qiyshayib ho'p ko'zga keldik endi ko'zni pasti burunga keldik endi og'iz og'izniki endi qo'yavering eng ashaddiysi og'izda bo'ladi chunki bir sahoba kelib bitta ishni ayting shuni qilay jannatga kiray ikkita bo'lsa qiynalaman deganlarida rasululloh aytganlar mashhur hadis bu tilni ko'rsatib tiy kafirman cennet yedirir sende